Assalomu alaykum, assalomu alaykum qadrli teletomoshabinlar. Sizlar bilan Vodiy telekanalida taksi ko'rsatuvi va ushbu ko'rsatuvning boshlovchisi Murodjon Erkinjonov. Qaytgancha teleekranlar qarshisiga yaqinroq joylashib oling. Biz ko'rsatuvni boshladik. Qaysi yegulikni pishirishda qanchalik tuz solsangiz ham u sho'r bo'lib ketmaydi. To'g'ri javobimiz qaynatilgan. To'g'ri deng. Yo'q, xudo. Demak, Ko'rsatuv bosh homiysi Yaypan taksi. Qo'ng'iroq qiling. Manzilingizga xavfsiz yetkazamiz. Assalomu alaykum. Assalom. Xush kelibsiz. Qayerga boramiz? Avvalambor assalomu alaykum. Sizni tabriklaymiz. Vodiy telekanalidagi taksi ko'rsatuvining ishtirokchisiga aylandingiz. Manzilingizga yetib borguningizgacha 5 dona savol beraman. Agar hammasiga to'g'ri javob bersangiz, bepulga tushib qolasiz va homiyimiz Yaypan taksi tomonidan qimmatbaho sovg'alarga ega bo'lasiz. Rozi bo'lsangiz, ko'rsatuvni boshlaymiz. Bizda birinchi savol. Qaysi yegulikni pishirishda qanchalik tuz solsangiz ham u sho'r bo'lib ketmaydi? Bu variant yo'q-da. Yo'q, variant yo'q. Mantiqiy savol, o'ylang. Aha. Qaysi yegulikni pishirishda qancha tuz solsangiz ham u sho'r bo'lib ketmaydi. Yaxshilab o'ylab ko'ring. Bu narsadan siz ko'p iste'mol qilasiz. Adashmasam. Demak, javobimiz yo'q, shundaymi? Aha. Bironta variantingiz ham yo'qmi? Aytib ko'ring. To'g'ri bo'lishi mumkin. Tasavvur qilib ko'ring. Tamom. Ko'p iste'mol qilasiz. Qaysi yegulikni pishirishda qancha tuz solsa ham sho'r bo'lib ketmaydi. Kartoshka bo'lsa kerak, deb nazar. Demak, javobingiz kartoshka, to'g'rimi? Afsus, noto'g'ri javob berdingiz. Qaynatilgan tuxum edi. Birinchi savolimizga noto'g'ri javob berdingiz. Ikkinchisi, u savol emas, lekin unga javob berish kerak. U savol emas, lekin unga javob berasiz. Hozir ham mana o'sha ishni qildingiz. Yaxshilab o'ylab ko'ring. Savol emas, unga javob berasiz. Aha. O'ylab ko'ring, siz buni topa olasiz. Chunki hozir ham foydalandingiz. Telefon. Demak, javobingiz shu, to'g'rimi? Afsus, ikkinchi savolga ham to'g'ri javob berdingiz. Tabriklaymiz. Bizda uchinchi savol. Ular qanchalik ko'p bo'lsa, vazni shunchalik kamayib ketaveradi. Ko'p bo'lgan sari vazni kamayib ketar ekan. Sizga xohlasangiz yordam beraman. Daraxtlarda bo'ladi ular. Daraxtlarda, ya'ni uchraydi ko'pincha. Ular qanchalik ko'p bo'lsa, vazni shunchalik kamayib ketaveradi. Ko'paygan sari vazni kamayib ketaveradi. Ko'payapti, vazni esa kamayib ketyapti. Buni ham ko'rgansiz. Hozir ham ko'rasiz. Tabiat uchraydi. Mana daraxtlarda dedik. Yong'oq. Adashmasam vazni ko'payib boradi. Ko'paygan sari. Yo, bodam yo, yong'oq, nazarimda.
Badam yoki yong'oq, to'g'rimi? Ha. Xo'p, to'g'ri javobni aytaman. To'g'ri javob, afsus, noto'g'ri javob berdingiz. Bu g'ovakilar edi. G'ovakilar. Ular qanchalik ko'p bo'lsa, vazni shunchalik kamayib borar ekan. Xo'p, bizda 4-savol. Yerdan nimani uchidan ushlab tortsa olinmaydi? Tasavvur qiling, u narsa yerda turibdi, uni uchidan ushlab tortyapsiz, lekin u butunlay olinmayapti. O'ylab ko'ring. Uchidan tortsa, uchidan tortsangiz, u olinmaydi. Sabzi bo'ladi. Sabzi bo'ladi. Demak, sabzi, to'g'rimi? Mana sizga bitta nima yordam berib o'tib ketamiz. U sabzavotlar yoki biron bir yegulik mahsuloti emas. Yegulik mahsuloti emas. Yerdan nimani uchidan ushlab tortsa olinmaydi. Buni qarang, bu narsadan ham ko'p foydalangansiz. Bu narsasiz nima desa bo'ladi? Kiyimlar bo'lmaydimi? Shunga o'xshash. Nima bo'lmaydimi? Kiyimlar bo'lmaydi agar u narsa bo'lmasa. Kiyimlarimizda bo'ladi. Kiyimlaringizga qarab ko'ring. Paxta bo'lsa-ga, paxta tolasin, kiyim deyilmaydi, adashmasam. Paxta yo'q, yaqin kelyapsiz. Lekin o'tib ketib qoldingiz. Juda yaqin keldingiz. Paxta yana nima bo'ladi? Ipak tolasin. Ipak tolasin. Aniqroq javob berasiz. Sal yaqin keldingiz. Paxta yoki ipak tolasiz. Paxta. Paxtadan nima olinadi? Shu. Ip, ip olinardi. Agar bir top ipni uchidan tortsangiz, u yerdan umuman olinmaydi. Oxirgi, so'nggi savolimiz. 4-ta savolim berib oldik. 5-inchisi. Chuvalchang qurtdan uzun emas. Qurt chuvalchangdan uzun emas. Kim uzunroq? Chuvalchang qurtdan uzun emas. Qurt chuvalchangdan uzun emas. Kim uzunroq? Ko'z oldingizga keltiring. Oson savolimiz. Chuvalchang qurtdan uzun emas. Qurt chuvalchangdan uzun. Aha, xuddi shunday. Esingizda bo'lsa, oldin bir maqol bo'lardi. Bir kilo paxta o'g'irmi yoki bir kilo o'tin? Shu savoldan ham, shu savolga o'xshash, ya'ni. Demak, javobimiz yo'g'i yoki bormi? Variantlar bo'lsa ham ayting, qabul qilarmiz, balki to'g'ri chiqar. Demak, qaysi javobda qolyapsiz? Chuvalchang bo'lsa kerak. Demak, chuvalchang qurtdan uzun emas, qurt chuvalchangdan uzun emas degan savolimizga chuvalchang uzun deb javob beryapsiz, to'g'rimi? Xo'sh, javobni e'lon qilaman. Afsus, yana noto'g'ri javob berdingiz. Ikkalasi ham teng-ku. Afsus, afsus. Chalg'ituvchi savollar, mantiqiy savollarimiz. Ko'rsatuvimizni so'ngigacha 5-ta savolimizdan bir donasiga to'g'ri javob berdingiz. Keyingi safar agar nasib qilsa, yana Yaypan taksiga 1409 qisqa raqamlari orqali qo'ng'iroq qiling va yana ishtirokchimizga aylanishingiz mumkin. Ko'rsatuvimiz haqida fikrlaringiz bo'lsa, marhamat. Ko'rsatuv juda qiziqarli, interesni. Qulayliklar bor. Sizga yoqdimi eng asosiysi? Yoqdi, interesni. Yana qatnashasizmi? Xudo xohlasa, nasib qilsa yana qatnashasiz. Birinchi savolimiz, qaysi yegulikni pishirishda qancha tuz solsa ham u sho'r bo'lib ketmaydi? Yaxshilab o'ylab ko'rib javob beramiz. Yana eslatib o'taman. Sizlarda bir marta qo'ng'iroq qilish va ko'chadagi yo'lovchilardan so'rash imkoniyati bor. Qaysi yegulikni pishirishda qancha tuz solsa ham u sho'r bo'lib ketmaydi? Hozir.
Oylab koruyun, cüda kaman. Son savollarımız, mantıklı savollar. Bizi cevabımız? Aha. Lağmon. Lağmon? Demek ki lağmonga kançalik koptuz solsa ham o şor bolib ketmaydi, doğru mu? Hoş, birinci savolimiz ki afsus, na doğru cevap verdiniz. Min telegramı topardı. Yok, fakat o'zingiz cevap berishingiz kerak. Qanday qilib bo'lsa ham javob bersam bo'ldi-ku. Javobi qaynatilgan tuxum edi. Sizlar meni boshimdan o'tmang. O'qil qilaman jim o'tir. Ayting. U savol emas, lekin unga javob berish kerak. Bu narsadan ko'p foydalangansizlar va hozir ham foydalandinglar. Bu savol emas, lekin javob berasiz. Nega? Bunday bilmagan narsadan bersangiz. Yo'q, o'zida mantiqiy savol-da. O'ylaylarmi-da, mendan kattasizlar. Savolingizni boshqatdan qaytaring. U savol emas, lekin unga javob berish kerak. Savolmaymiz. Lekin unga javob beradi. O'ylab ko'ringlar, sizlar buni topa olishingiz aniq, chunki hozir foydalandingiz shu narsadan. O'ylab ko'ring, javobimiz bormi? Yo'q. Afsus. A? Yo'q. Variant ham yo'qmi? Variantlar aytmaysizmi? Variantlar yo'qda, chunki mantiqiy savollar bizda. Nimaga? G'itroq. Mana bu yerda. Top, aytingchi javobini. Xo'sh, ikkinchi savolimizning javobi qo'ng'iroq yoki eshik jiringlashi edi. Shu ikkalasidan bittasi. Bizda 3-chi savol. Ular qanchalik ko'p bo'lsa, vazni shunchalik kamayib ketaveradi. Ular ko'p bo'lar ekan, lekin vazni kamayib ketaverar ekan. Borgan sari. O'ylaymiz, topamiz, javob beramiz. Siz fanga oid bermayapsiz, mantiqiy beryapsiz. Fanga oid? Daraxtlarda uchraydi. Nima dedingiz, boshqa narsa? Daraxtlarda uchraydi. Ular qanchalik ko'p bo'lsa, vazni shunchalik ko'payib ketaveradi. Daraxtlarda bo'ladi. Daraxtlarda ko'p uchratamiz. Bax, meva qo'sh qaysi biri? Meva. Siz ham bunday ha deb qo'yinglar, savolga to'g'ri javob bersak, bunday ha deb qo'yadi-da. Yo'q. Meva. Asal bo'lsa, yordam berish kerak-ku. Savol. Mana yordamimiz daraxtlarda uchraydi. Qanchalik ko'p bo'lsa, vazni shunchalik kamayib ketib, ko'payib ketaveradi. Yoki qo'sh yoki balki yoki meva qaysi? Yo'q, mevalar emas. Ular u jonsiz. Javobimiz bormi? Qush yoki? Demak, javobingiz qush, to'g'rimi? To'xtating, meva bo'lmasa. Meva emas. Yo'q, meva emas. Qush. O'ylab ko'ring, o'ylang. Vazni ortib boradi qushmi axir? Vazni kamayib ketadi. Daraxtlarda uchraydi. Uchraydi deyapti. Yashaydi emas. Vaqtimiz oz qoldi. Hammasi oson savol. Men topolmayman, bu oson savol aziz javob. To'g'riga ketaman. O'ylab ko'r. Ha, jon. Javobimiz bormi? Yo'q. Javobni o'qib eshittiraman. Demak, ular qanchalik ko'p bo'lsa, vazni shunchalik ortib boradi. Bu g'ovakilar edi. Daraxtlarda uchraydi g'ovakilar. G'ovakilar bo'ladi. Bizda 4-chi savol. Yerdan nimani uchidan ushlab tortsa, olinmaydi. Tasavvur qilib ko'ring. Buni chiqarmang, hech qanaqa.
Yerdan nimani uchidan ushlab tortsa u olinmaydi. O'nga, o'nga, o'nga. Javobimiz bormi? Yerdan nimani uchidan ushlab tortsa olinmaydi. Bu narsadan misol ayol kishilar ko'p foydalanishadi. Sizlar buni yaxshi bilasizlar. Sizlarmas ayollar yaxshi bilamiz. Sizlar foydalanasizmi? Foydalanasiz faqat. Bilmadim, ke bo'ldi, ke aytdik. 5-chi savol nima edi? 5-chi buning javobi bir top ip edi. 5-chi savolimiz chuvalchang qurtdan uzun emas. Qurt chuvalchangdan uzun emas. Kim uzunroq? Chuvalchang qurtdan uzun emas. Qurt chuvalchangdan uzun emas. Ikkalasidan qaysi biri uzun? Chuvalchang. Javobimiz bormi? Manzil yetib keldik. Chuvalchang uzunmi? Chuvalchang uzun. Demak, javobingiz chuvalchang, to'g'rimi? Xato. To'g'ri topdingiz, xato. To'g'ri javob esa bir xil edi. Ikkalasi ham uzun. Ne bo'lmadi? Kimsizlar? Keyingi safar Yaypan taksiga qo'ng'iroq qilib 1409 qisqa raqamlarga yana ko'rsatuvimizda ishtirok etish imkoniyati bor sizlarda. Ko'rsatuv bosh homiysi Yaypan taksi. Qo'ng'iroq qiling. Manzilingizga xavfsiz yetkazamiz.